Assalomu alaykum do'stlar, siz ATechUz kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Premiere dasturida animatsiya qilishni o'rganamiz. Ya'ni 12 sekundlik preyek yaratamiz animatsiyadan foydalanib. Keyinchalik ushbu animatsiyani o'rganingizdan keyin o'zingiz bir loyiha yaratishingiz yoki preyek yaratishingiz mumkin. O'zingizga bog'liq qanday yo'nalishda ishlatishingiz. Bu montajda, ya'ni sizga kerakli bo'lgan bir nima desam ekan, kerakli bo'lgan narsalardan bittasi animatsiya ham ish davomida juda ham ko'p kerak bo'lib qoladi. Bo'lmasa biz boshlaymiz. Eng avvalo proyektimizga bitta fon olamiz. New itemga kiramiz, color meddan bu yerdan bitta rang tanlaymiz. Ozgina tanlaymiz. 12 sekundlik animatsiya yaratsamiz. 12 sekundgacha olib kelamiz buni. Endi bunga tekst yaratamiz. Ya'ni tekst yozamiz. Buning uchun tekstni instrumentini tanlab ATech deb yozamiz. ATech uz tekstga rang beramiz. Hozir oq rangda bo'lgani uchun sizga ko'rinmayapti. Qora rang beramiz. Soya beramiz ozgina. Kela endi bitta shrift tanlaymiz bu yerdan. Shrift. O'zingizga ma'qul bo'lgan bir shriftni tanlasangiz bo'ladi. Bizda hozir prosta darslik uchun xohlagan bir shrift tanlaymiz. Buning uchun o'rtaga olib kelamiz tekstimizni. Bir sekund vaqt tashlaymizda keyin boshlaymiz. Keling, tekstni harakatlantiramiz, sal pastroqqa tushiramiz va animatsiya qilish uchun ushbu ikonchani ustiga bosamiz, ya'ni animatsiya ikonchasini ustiga. Keyin kerakli vaqtgacha masofa qoldiramizda buni harakatga keltiramiz. Tepaga chiqaramiz endi. Mana do'stlar. Tekst animatsiya keltirdik. Yana bitta tekst yaratamiz. Keling, tekstga bitta crop tashlaylik. Effekt oynasiga o'tib, bu yerda crop deb poisk beramiz. Mana crop ham animatsiya keltiramiz. Ya'ni tekstimiz boshiga olib kelamiz. Mana do'stlar. Cropda ham animatsiya ishlatamiz. Salgina vaqt kerak bizga. Keyin olamiz. Qani ko'raylik, agar o'xshagan bo'lsa. Ha, mana. Endi bunga yana bir tekst yozamiz. Buning uchun ATechni o'zini bitta kopiya qilamiz. Altni bosib turgan holda sixoncha bilan tepaga tortsangiz agar tepadagi palastaga o'zi avtomatik kopiya ko'chiradi. Endi buni ustiga boshqa tekst yozamiz. Effekt kontroldan ushbu tekstimizdagi cropni olib tashlaymiz. Olib tashladik. Endi buni nomini o'zgartiramiz. Tekst ustiga ikki marta bosamiz va ismini yozaman. Siz ham xohlagan bir nomini berishingiz mumkin. Ozgina kichraytiramiz bu yerdan. Nomni kiritaylikda. Ozman orqaga qaytdim. Uzr, ikki marta ustiga bosasiz. Shakzodbek deb yozamiz. Va bu yerdan tekstimizni ozgina kichraytiramiz. Mana do'stlar. Buning uchun bu kopiyasi mana bu original. Birinchi qism, ikkinchi qism bu restoran, dastlabki qismi naqd. Bu original va kopiyasi. Buning uchun bersangiz mana bunday. Ko'rsangiz mumkin. Sizlar sizlarning qo'lingizda bu kopiya plus ya'ni yangi bir kopiya. Agar fleshka bo'lsa, bunda o'chim kerak. Fleshka sizlar orqali tasdiqlaysiz. Hmm.
Şahsozbek. Tamam, ters diyoruz. Çıkkan zahotu kim bu ayını paska çüşüş gerek. Bunun için tek step fakat ortamız. Bunga ham ozgina krop ters diyoruz. Krop versimiz gerek buladı. Bana tek çıkan zahotu Şahsozbek ham çıkıp geladı. Endi tepaga chiqamizmi, pastga tushiramiz. Ya'ni bitta nuqta animatsiya nuqtasini belgilaymiz. Chiqqan zahoti уже bu pastga tushish kerak bo'ladi bizga. Mana do'stlar, ko'ramiz videoni. Yo'q, hozirgina o'xshamadi. Kropga tushamiz bu yerdan. Ozgina kroptimizni. Bu 3580 mi? Bu 1 terabayt 1000 gigabayt narsa bu. Mana bu 2000 mana to'g'rimiz yo'q. Bu 13 kilo. Salgina ko'taraylik, ko'rinib qolyapti. Keling endi breakga o'tamiz. Bu yerdan new itemdan yana bitta color med qorasidan tanlaymiz. Endi tekstimizni o'rtasida ishlatishimiz kerak buni. Keling bunga ham crop tashlaymiz. Endi effect kontroldan qisqartiramiz. Mana do'stlar, shu tariqa ishlashimiz mumkin bo'ladi. Mana tekst ozgina pastga tushiramiz. Mana ko'ramiz. Va endi bularni bir vaqtni o'zida tepaga chiqaramiz. Endi bularni tepaga olamiz. Shu joydan kessak ham bo'ladi. Keling, nest qilaylik. 3ta nimani? Endi bu yerdan belgilaymiz, ya'ni animatsiya nuqtasini belgilaymiz, kerakli vaqtga tepaga chiqaramiz. Mana do'stlar, endi keling buni kichraytiramiz ozgina. Bizga buncha ham kattasi kerak emas. Mana do'stlar. Endi bu yerdagi ikonchalardan foydalanib ajoyib bir animatsiya qilsak bo'ladi. Ikonchalarni endi preik qilamiz, After Effect'dan boshlaylik. Effect kontroldan ozgina kichraytiramiz buni. Endi premyerdikini tashlaymiz. Buni ham ozgina kichraytiramiz. Razmer 55 qilamiz. Mana bir-biriga mos tushdi. Endi bunga ham animatsiya qilamiz. Bu harakatga keltiramiz, ya'ni animatsiya nuqtasini belgilaymiz va kerakli joyga shu vaqt o'zida yonga, ikkita yonga tarqaladi. Endi oxirigacha ozgina harakatlantiramiz. Oxirini belgilaymiz. Salgina harakat ishlatamiz. Mana do'stlar.
Endi After Effects ikonchasini harakatga keltiramiz. After Effects bu yerga harakat nuqtasini belgilaymiz. Mana. Buni ham yetti razmer qilaylik. Shu tariqa ishlasa bo'ladi. Keyin oxirigacha olamizda. Ozgina kela endi ko'ramiz. Mana do'stlar. Endi bularga bitta oqa beramiz, ya'ni perxod tashlaylik. Perxod bilan yana ham salgina vid kiradi. Buning uchun zoomdan foydalanamiz. After Effects'ga ham keling, bunisiga mana do'stlar, ko'rib turganingizdek ajoyib bir animatsiyani yaratdik. Endi orasini sal kattalashtiraylik, aniqroq bizga ko'rinish uchun. Bo'lmasa hozir biz adashtirib yuboramiz, ya'ni tiniq narsa biz ko'rmaymiz. Qani? Mana do'stlar. Siz erimasdan ishlashga harakat qiling. Man sizga tez-tez ko'rsatib o'taman, chunki man hozir bunda o'rgatish uchun ko'p vaqt ketib qolishi mumkin. Bo'lmasa keyingisi bu yerdan Instagram tanlaymiz. Instagram tanlaymizda bunga ham animatsiya beramiz. Effekt kontroldan sal kichraytiramiz. Keling bunga rotation animatsiyasini beramiz, ya'ni belgilaymiz kerakli nuqtagacha necha marta aylanishini ko'ramiz mana. Aylantiramizda bu yerdan endi do'stlar Instagram logotipi. Endi bu yerda endi keling mana shu yerdan bitta chiroyli animatsiya qilamiz. Buni ham harakatga keltiramiz, ya'ni kerakli joyga chopib kelamizda buni reski bu yerga tortamiz. Qani mana do'stlar, endi bunga tekst yozamiz. Keling, ya'ni boshlangan qismidan tekst kiritamiz, ya'ni Shahzodbek deb yozaman men. Sizni ham Instagram sahifamda obuna bo'lishingizni so'rab qolaman. Keling, Shahzodbekni ham ozgina kichraytiramiz, ya'ni ushbu tekst bilan barobar qilamiz. Buning uchun logotipni ozgina olamiz bu yerga. Mana do'stlar, endi bu tekstimizga bitta cropdan tashlaymiz, ya'ni bo'ynagi narsa. Kelinglar crop deb effektga nima qilamiz, effektini tashlaymiz. Mana endi effekt kontroldan pastga tushamizda bu yerdan qirqamiz, ya'ni crop qilamiz yozuvimizni va animatsiya bilan birga harakatlantiramiz. Mana do'stlar, bitta bitta shoshmang, biz animatsiya qilmadik-ku bu yerda. Keling, animatsiya qilishimiz kerak. Animatsiya nuqtasini belgilaymiz va animatsiya qilamiz. Agar
o'zingiz ideya qilib boshqa xil bir janrdagi proyekt yaratsangiz ham bo'ladi. Men prosta sizlarga o'rgatish uchun bu yerdan ko'rsatyapman. Keling ko'ramiz endi. Mana do'stlar, ushbu animatsiyamiz ham nimasiga yetib qoldi. Agar bunga ovoz bilan ishlasangiz, yana ham chiroyli bo'lgan bo'lasiz. Keling, yana bittasi. Ushbu brendni kiritamiz. Logotipni. Effect kontrolga kiramiz va bu yerdan ozgina kichraytiramiz. Mana do'stlar. Keling, endi ushbu tekstimizga bitta effekt tashlaymiz. Bu yerda tekstni o'zini effektlar mavjud. Ushbu effektni tashlaymiz. Tugash joyini ko'rdik. To'g'irlaymiz, endi effektni ko'ramiz. Bu yerdan keling, ushbu nimani olib tashlaylik. Menga ma'qul bo'lmayapti. Prosta tekst joyini. Tepaga chiqamiz, bu yerda animatsiya nuqtasini belgilaymiz va pastga tushiramiz buni. Ozgina yurg'izamiz. Tepaga. Yani ozgina yurib pastga tortamiz. Endi ko'ramiz qani. Mana do'stlar. Shu tariqa o'zingiz xohlagandek animatsiya qilsangiz bo'ladi. Men prosta hozir qisqacha tushuntirib o'tdim. Do'stlar, mana animatsiya qilishni ham o'rganib oldik. Endi bundan siz o'zingiz kerakli joylarda ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni montaj davomida bu animatsiya juda ham kerakli bir jarayon hisoblanadi. Bilib qo'yganimiz yaxshi, albatta o'rganganimiz. Bo'lmasa, videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasiz. Videolarni eng birinchilardan ko'rish uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang, do'stlar. Kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek. Kelgusi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.